Tovug'i qo'shnisini xo'rozi bilan yurib ketsin. Yurib ketsin. Nima dedinglar? Qarshi chalganlar ertalab sahar uyini tagidan ostonadan $100 topib olsin. Ana. Ha, pul o'lsin, ha, pul o'lsin. Topolmaganlar, qarshi chalmaganlar $200 topib olsin. Oh. Unaqa deb chiqib chalmay qo'yadi. Hazillashyapman. Gap yo'q. Muborak bo'lsin. Oy, Mana Ma'murjon, sizga fan klubingiz narsa o, tayyorlash. o, Ha, qarang, ko'taringlar. Qolgan san'atkorlar ham chaqiringlar, ko'rsin. Oy, oy. Qani bitta o'qiylik, bir keling, keling, siz ham ko'ring. Men endi men ko'rdim, men bo'ldi, mana yetadi. Mana qarang. Salom Sanjar Shodiyev, iltimos biz bilan rasmga tushing. Voh. Bu yoqqa kel, bu yoqqa olib kel, tushib olib chiq, ko'rsin. Kel, olib chiqinglar, rasmga tushasizlar. Voh. Ana. Mana shuni men videoga olib qo'yay, esdalikka o. Qaranglar. Oy. Kamtarligimni qaranglar. Bolalar sahnani orqasiga so'ra, o'tib shundoq so'rasanglar tushadi. Mana, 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 qaranglar, rasmga olib qo'yaman. Shuncha Mana. qog'ozni olib Mana shuncha. Qarang, salom Sanjar Shodiyev, iltimos biz bilan rasmga tushing. Voh, mana bitta qarsak chalib qo'ying-da. Voh. Mana Ma'mur ko'rsin. Buni Ma'mur yo'q. Yo, yo, buni Nima uchun Ma'mur yo'q? Yo'q, men bu xursand. Men oxirgi marta menga yozishgan narsa boshqa edi. Iltimos Ma'mur Xolmedov bizga qarzni qaytarib bering degan. Voh. Молодцы. Bo'ldi, rasmga tushaylik, keling. Mana shu yerda krupniy bo'lib yashaveringlar, qani. Mana. Prezident, mana bunaqa rasm hech qayerda yo'q, mana. Nima bilan tushadilar xolam rasmga? Aynan. Men kelajak avlod bilan tushaman. Osmondan oldingiz-ku, xola. Ana, endi ola. Mana. Hozir o'zim bolalar bilan tushmasin. Barkamol avlod bilan. Ya'ni men ayollarning rolini o'ynaganimdan beri oldimga ayollar keladigan bo'ldi. Lekin Sanjarning oldiga bolalar kelyapti. Bilmasam sutnikini keladi. Erkaklarning rolini ko'p o'ynaganman-da. Aynan sizdan. Onam assalom. Men sizga bir gap aytaymi, Sanjar? Mandek, mana man erkakdek ayollarni tushunadigan erkak Tiliz chiqib ketaman. Men aytgandim. Yo'q, mana mandek deyapman. Erkakdek ayollarni tushunadigan erkak bu yerda yo'q. Sababini aytaymi? Chunki ayollar nima kiygan bo'lsa, men ham kiyganman. Voh! Rahmat. Nima bugun erkakcha kiyib keldingiz unda? Chunki men erkakman, Sanjar Shodiyev. Men faqatgina sahnada yoki bo'lmasa, ana oynai jahon orqali xalq ko'ngli qolmasin, tushib qo'y bular bilan. Ma'mur bilan tushib qo'ydi, ko'ngli qolmasin. Dil og'rimasin. Kelinglar, ko'rdingizmi Ma'mur san'at qay darajada? Ko'rdingizmi, qarang, san'at qay darajada. Yozuvlar